Akmal aka video qo'yganimizdan keyin mana bu yo'l-yo'lakay bo'lsa ham choyxonamni, magazinimni reklama qilib berib keting deb murojaatlar tushganda lichkaga. Bizlar lekin reklama qilmaymiz deb aytgansiz. Shunday. Endi reklamaga chiqmaymiz, avgust oyidan ko'ramiz deganda, endi nima sababi bor buni ko'rish. Sababini misol xalqqa aytib o'tib ketganman. Reklamani birinchidan biz pul uchun qilmaymiz, lekin to'g'ri pul olinadi. U nima uchun? Ehsonga yetkazib bera olmayapmiz. Ehson so'rovchi juda ko'p. Kasalman ko'p, uyga o'sha nima deydi, kerak narsasini ololmaydigan odamlar juda ko'p. Shu uchun ham reklama qilamiz. Faqat bitta narsasi bor, reklama qilinadigan narsa o'sha xalqqa manfaati tegadigan narsa bo'lsa, reklama qilinadi. Xalqqa manfaati tegmaydigan bir misol nima deydi, mana shu ruchka bo'ladigan bo'lsa, shu ruchkani yozaman desa, yozmasa men buni yozadi deb reklama qilib bera olmayman. Haqiqatdan ham chiroyli yozsagina reklama qilib bera olaman. O'shandan odamlar foydalanishi kerak. Foydalanishiga aniq narsa bo'lsa reklama qilinadi. Reklamadan tushgan pullar har doimgidek ehsonimizga, ehsonchilarga ehson qilib tarqatiladi. O'sha uchun misol hozir Qashqadaryodan to Namangangacha boramiz. Ertalab tongga soat 6 ga qarshidan yo'lga chiqadigan bo'lsak, mayli, reklamasini qilib berishga emas, joyini avval ko'riladi. Misol restoran bo'ladigan bo'lsa, taomlarini, magazin bo'ladigan bo'lsa, yaxshi narsa sotishini, nimaiki bo'ladigan qat'iy nazar, yaxshi narsa bo'lsa reklama qilib beriladi. O'sha avtor reklama qilmaydi emas, qiladi. Xalqqa manfaati tegadigan narsa bo'lsa qilinadi. Aytmaymanki, oddiy mana shu ruchkani sotishim kerak, senga pulingni berolmayman, men buni reklama qilib yozmaydigan ruchka, sen buni yozadi deb aytasan desa, men buni yozaygan deb reklama qilmayman. Haqiqatdan chiroyli yozsa aytib berishim mumkin. O'shanda choyxona bo'lsa ham, taomlari haqiqatdan shirin bo'lsa, ma'qul bo'lsa, tozaligi yaxshi bo'lsa, uni reklama qilsa bo'ladi. Erta bir kun kimdir borsa ham. Magazin bo'ladigan bo'lsa, haqdandir narsalari sifatli, arzonroq, srok o'tgan tovarlari bo'lmasa, o'sha magazinni reklama qilsa bo'ladi. Hozir tap etib bitta magazinni reklama qilib qo'ysang, srok o'tgan narsasini sotib turganini olib borib, ballarga yedirib, mazasi qochib, kim reklama qilyapti? Akmal reklama qilganida, shunga ishonib borib olganida desa, biroq yaxshi narsa emas. O'sha uchun oldin o'zimiz tekshiramiz. Yaxshi narsa bo'lsa, haqiqatdan reklama qilib beriladi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, haqiqatdan xalqqa o'sha narsani manfaati tegsa, tegmasa u narsani reklama qilmayman. Reklamadan tushadigan pullar mana shu qog'ozdan hammasi bekorga yozib qo'yilmagan. Biz endi kelgan odamlar biladi. Shuni yozib, kimga yordam kerak bo'lsa, yozib yopishtirib qo'yamiz. Mana shularning har bittasiga yordam kerak, har bittasiga. Reklamadan tushadigan pul, misol bitta reklamadan shahar misol 4 kishini, 5 kishini ishi bitib ketishi mumkin. Mana bu qog'ozlarni kamaytirishimiz kerak. Biz topayotgan pul Allohga ming qalla shukr, yaxshi pul topamiz. Zakotimni berib kelamiz, lekin ko'pchilik, bular ulgura olmayapmiz. Reklama qilish sababi o'sha reklamadan tushadigan pulni mana shu bizlardan yordam so'rab kelganlar bo'lib tarqatish, boshqa hech narsa emas. Bo'lmasa o'zimga murojaat qilishaversin, ha? Xo'p, reklama bo'yicha senga murojaat qilishsin, sen bemalol gaplashib, qayerga bo'lsa yo'l ustida bo'lsa ko'rib o'tib ketamiz. Qaytguncha ham shu ko'rib qaytib ketsak bo'ladi. Ertalab yo'lga chiqamiz. Bo'ldi. Rahmat. Sizlarmi? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lasiz? Bering, tepasi. 2022 qancha yurgandi? 64300. Kraskasi? Kraskasi yo'q, Ha, radnoy ekan. O'tkir aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nomozov Davron. O'zingiz? Qani Davron aka sizniki? Hilol, ha. Necha pul so'rayapsiz sizni? Kelishtirib bir narx ayting. Qarang. Davron aka, mayda savdo qilmasam, bo'ladigan qilib savdo qilsam. Mikroskopsi motorlarini ko'raylik. Bo'la. Motor yaxshi. Qarab chiqaylik. Paskarmiz, jipostoykalar, gasagan. Qo'llar qaytayotganmiz. Shu ham tutmasdan. Shu bitilmasin.
Matiz nima bunday bo'lib qolgan? Texus? Dasi nima bo'lganda? Zo'r avariya bo'lganda. Butun ekanlar. Butun ekan. Shu tomondan qayrilib ketgan ekanda Matiz. Men ham xuddi shunday. Bu yoqqa ham zaglab qo'ygan a? Sal charchagan ekan, kuzib. Kuzib charchab qolibdi. Yili necha ekanda? 6? 10. 5 Matiz. Kimning nomi edi? Yine çıkar egasin. Gen chiqadi, ha, qisqasi. O'zizniki qayerdan? Ha, o'zarda qayerdan? Mana, res. Nechta so'rayapsiz buni? Yani 27'deyim ben. Oho. Buncha baland aytyapsiz. Mashinani kuzib charchab qolibdi lekin. Juda yorilib qolibdi. Polni kraskayu lekin chatoq charchabdi. Hali bile charchamayapti. Motor bilan korobka şey oldu. Ya misol hozir mana Lacetti'ni olishdi, kuzupi zo'rda. Motor charchaganniki, ha? Motor qiladi, bo'ldi, mashina olib yaxshi. Lekin mana buni yaxshi qilib bo'lmaydi-da. Buni yaxshi qilsa bo'ladi. 8 million ketar, 7 million ketar, bu 10 million ketar, lekin zo'r bo'ladi. Bunga hozir 10 million sarflasa ham kuzubni zo'r qilib bo'lmaydi-da. Kuzub stoykalar yorilib ketganda, chatoq yorilgan. Bulonba qolmagan. Pechatli joylari umuman qolmagan. O'sha narsasi sa'alinglarda. So'rayman. Savdan. Sotib ketadi. Bitta ko'ring. Endi aytilishi juda baland bo'lib ketdi. Beraman desangiz 10 million beraman. Aytilishini juda baland aytyapsiz-da, do'stim. Men shu qarang 2010 radnoyini sota olmayapman 20 millionga. Umuman kraskasi yo'q uni. Hozir endi 2010 polni kraska stoykalar yorilgan. Buziz bir insof sari ayting, ha, necha pul qilib bera olasiz? Oxiri 25 bo'lsa sotaman. 25. Bag'ay sotmaydi. Aha, aytib ko'rishga ham boshqacha. Qisqasi bir 10 million, 11 million, 12 millionlar bermaysiz, ha? 15-20 ga ham bermayman. 20 ga ham bermaysiz. Bak, hal ko'p mina ekansiz, ha, bunisi. Tutaversa menga ham shunisi yaxshi. Shunisi yaxshi, to'g'ri qilasiz. Hamma joyini ko'rib chiqinglar-da kraskasini. Qayerga? Yo'q joyini qidiraman. Bu yoqqa radno deb berilgan ekan lekin. Topir eshigiga ham bor. Arqa eshigiga ham bor. Kirga ham o'tgan. Oldi eshik, arqa eshik, krilo, bu krilo almashgan ekan. Kapoti radno ekan deyman. Aka, kapoti radno. Aka, endi sizga radno deb berishgan, endi to'g'ri. Bitta usta ko'rsatmagansiz-da. Endi hammamiz Yo'q, ko'rsatib olganmiz lekin. bo'lmasa yana bir ko'rsatasiz. Mana bu krilolarimiz almashgan. 4 yil bo'ldi, 4 yildan beri minib. Anu, короче, biza biron joyini olib qo'yganmiz. Bizga radnoy, usti ham radnoy deganda. Almashganmiz, almashgan mayli. Lekin biza radnoy deb minib. Pastlarga pastlarni qilingan deganda. Ha, zanglarga ishlangan deganda. Usti ham shunday deganda. O'zimizning usti. Ularni o'zini ustasi. Bizani usti, shunday deganda. Ha. Usti ham odam. Motor qanday endi? Shunday aka. Motor aka buzamenadan buzamenagacha 1,5 litr, maksimum 2 litrgacha dalifka qilasiz. Ikkita zamon, buzamenadan benzini yo'q, gazi yo'q. Bosing, qilcham bosing. Benzini yo'q. Mashina yog' yeyapti. Ha, yo'q yemasa 2 litr solmaymiz aka. Yog' yeyapti. Yo'q yemasa 2 litr solinmaydi. Shunday ekan. Ha. Aka, bu yoqdan bu yoqqa qancha kamayapti? 2 litr 2 solaydi. litr solamizda. Yashang. O'zi 1 litr ketadi. Endi 1.8 shundayda mayda yeb borib, ko'paytirib boradi-da. Shunday 1.8 motor o'zi Shunday, shunday. shunday.
Oldi ishi, arqa ishi. Ha. Detal beddan chiqadi. ikkita detal betdan chiqadi. Ikkita detal bu yoqqa, 3 ta, 5 ta. 5 ta detal kraska bor ekan. Bagaj ham bir qo'yilgan ekan, ha aka? Bagaj ham. Qo'yganini bilmaymiz aka. Bagaj toza. Bizda Yo. faqat jiyani mana shu yerda. Mashinaga bagaj qo'yilgan bo'lgan. Ha, bagaj qo'yilgan aka. Bagaj qo'yilgan. Ha, mashinaning ustiga Ha. bagaj qo'yilgan. Bir olti oyla havasga taksilikka ham chiqdik, Toshkent qatnadik. Aha. Qancha yurgandi hozir? 260. Nechta so'rayapsiz aka? Narx-navo ancha tayyorlagandan lekin buni motori sal ko'proq pul ketadi-da, shunisi bor. 1.8 sal ko'proq pul sarflaydi. Boshqa mashinalarga nisbatan. Bilaman. Motor kattadir. Motor katta. 8 million yutaveradi-da. Narx-navo endi 50 ga olmaydi buni. Endi motori ham bor, buni ham bu tomoni ham bor. Aka agar sotaman deb sotaman deb kelgan bo'lsangiz, ha. Qarang aka, bitta ko'ring. Motori yo'g'iydi, yili yaxshi ekan. Keyin oldi butunligi yoqdi, orqasi butunligi yoqdi. Oldi kapot radno, arqa kapot radno. Bu degani endi yonboshlari, o'sha kiraylar, ishi, ular yoni qiriladi, siriladi. Asosiysi oldidan urilmagan mashina. Oldi uslitrlari ham yaxshi turibdi. Zakon. Orqasi ham bo'ladi, yomon turgani yo'q. Olmishdan o'tmagan bu mashina. Olmishdan o'tsa keyin uriladi. Radar ham bor-da, o'zi olmishdan tez qayda bo'lmaydi. Akamni o'tlarga, akam bo'ladi bu kishi. O'zi olmishdan ziyoda haydamaydilar. Hozir kelguncha ham Kosovdan qarshiga 1 soatga keldi aka. Ichlarim siqilib ketdi. Yo'q. Shappol bosib qaydaman. Yo'q deydilar-da. Ya tez qaydasa yog'ni ham ichib qo'yadi-da bu hozir. Shunisi ham bor. Bag'i ham bor. Yo'q, o'zi mana shu akamni to'ylarga kelgandan beri olmishdan Gayiga o'tmagan. to'lagandan ko'ra shtraf to'laganni o'zim yeganim ma'qul-da aka. Omon bo'ling, jella yedirgan yaxshi. To'ppa to'g'ri qilasiz aka, siz to'g'ri yo'lgasiz. Kim nima desa ham Bularni qoni shunday. qaynagan aka. Men bular bilan teng bo'la olmayman. Ikkovimiz bir xil ekanmiz. Men ham juda spokойно haydab boraman. Faqat ishtirab tushaman, remont uchun tushaman, boshqa narsa uchun tushmayman. Meniki ham shu. Rementga yurayim. Oxiriga mana shunday qilib tushunma o'zi ham. Assalomu alaykum. Hech bo'lmay qoldi, uspit qila olmay qoldim. Qo'lni shunday qilib o'tib ketsam tushirib yubordi baribir. Rasmini ko'rib kulyapti. Qarang aka. Yaxshi bo'ladi, yomon emas. Lekin motori xafa. Aka bo'ladi desiz bir narx aytaman. Endi diz baland. Kecha ham bir Lacet'ni olindi, men olmadim. Bir yigit oldi, necha pul? 45 millionga olib ketishdimi? Doktor buvaniki. Kecha Instagramga qo'yilgan savdosi. Lekin juda taxlangan Lacet deydi. Taxlagan kelmabdi. Endi taxlangan degani qanday? Navorotlar qilib taxlanganda. Motorlari zo'r, xuddi siznikida 2000. 12 edi u. Bu 11 mi? 12 edi. Men o'sha mashinada to'g'risi rosti navrotlari borligi uchun 40 milliongacha so'radim-da. 40 milliongacha patalo. Keyin bir yigit olib ketdi uni. Aka bo'ladi desangiz, motorini xarajati bilan hisoblasa 30 millionga bersangiz olaman. Motorini ham xarajati bor. 8 million, motori 38-40 millionga aylanadi bu ham olgan odamga. Bir motorini to'g'rilab chiqsa ham. 11 bo'lsa ham mayli olaman. 30 millionga bo'lsa bering olib qolaman. Yo'q, kam so'ramadim. Sizni sotuvchi uchun kam. Bilaman aka, endi qochgan ham Xudo deydi, adirga chiqsa quvgan ham Xudo deydi. Quvgan yetib oladi deydi, qochgan yeta olmasin deydi. Hayot shunday aka. Kimda ayadi bu hayot? Siz bilan men bu bir kim buyum aka. Kimlardan qolib ketmayapti bu. Omon bo'ling aka. To'ppa to'g'ri aytasiz. Nima deysiz? 30 million bersam aka? Yo'q. 35 ga qimmatli qilib bo'ladi. Misol 35 olamanda keyin motorini qilib chiqib, bu qiladi desam bir 45-46 mintaga ketib qoladi o'sha. Endi baribir olgandan keyin jon aka motorini qilish kerak. Karokki yo'lga bo'laveradi. Misol Qarshiga kelib ketsangiz, Kosondan bo'lsangiz, Kosonda o'zi yuraversangiz, yo Qarshiga kelib u ishingizga albatta qilib yursangiz bo'ladi, lekin to'xtatmasi misol 400-500 kilometr hozir men bu turishga haydayman desangiz qiyin. Endi 1.8 men ancha mindim. O'sha payti uylanaman degan paytim Toshkent qatnaychi edim. 1.8 Lacet'da bor edi. Motor qilish kerak edi, pulim yo'q edi-da. Oxiri 15 litr yog' bilan chiqayotgan bo'ldim bak. Voy aka, bu payt 4000 so'mlik, 4000 so'm edi yog'.
baklashganlar. Hozir 8 ming o'sha yo'q. 4 ming so'm edi-da. 15 litr olib chiqadim aka. man o'zim ham bir Har to'xtaganimga mashinaga 2 litr 3 litr yog' so'raydi. Endi pul topish kerak bo'lib qoldi iloji Toshkentdan yo'q. kelishga mana shu yog' solib kelganman. Ha. Eng arzon bakalashka. Shunday. Xohishonim 12 bakalashka Toshkentdan koson kelguncha 12 bakalashka yog' solib keldim. Bu mashinaga mas'ul ekan. Ya, 1.8 ga shunday. Yo'q, u 1.8. Yog' yeb qolsa shunday bo'ladi. Bir Nexia edi. Nexia edi. Donus. Bir blok oldim yo'ldan Toshkentdan chizishga. Omon bo'ling. Shu yo'l yo'lakay suvni o'rniga avtobus olib keldim. Bir nos pul emas, siz ham 1 litr yog' solasiz. To'ppa Undan to'ratasiz. ko'ra yetarib kelsam agar arzonroq kelardim-da. Bir xil vaziyatga tushib ko'rgan odamlar deydi-da siz bilan mani. Nexia gibrid edi-da. Ya, yoqqa kelgandan keyin iloji yo'q, yog'ini solib haydaladi. Odam ham shu aka. Odam ham. Bir joy salliq ketsa agar u anday bunday pul bilan o'zingizni o'ngla olmaysiz. Jon aka, soting, mayli, olaman, lekin qiyin-da. Siz o'ylagan didga olishim qiyin aka, juda qiyin. Mol endi sizniki olgunizcha men 1 so'm pul qo'shmaganman. Narx-navo tushgan, hammaga ham ziyon, zahardan achchiq deydiki, ziyon hammaga ziyon. Hech kim ham ziyon qilay demaydi. 1 mingdan balandga turibdi-da bu o'zi. Shunday ishonaman. U yolg'on aytyapsiz, yolg'on gapiryapsiz deyolmayman. U aniq narsa u. Lekin bu tomoni ham bor, tangani ikkinchi tomoniga qaramasangiz narx-navo tushib ketgan. Ya, Tushibdi-da, hech bo'lmasa biz Nech pul deysiz o'zingiz? Mana akani chatilni bitta narx ayting. ishlab, Yo'q, unday narxga endi aka, jon aka, unday narx. ishlab esa bir aniq qilib. O'zi akam bironta yangi mashin olamiz deb keluvdi. Keling, bir ish qilamiz, mayli aka. Yangi mashinalarni ham narxi tushgan. Xohlaymanni oling. Men mana bunaqa uchun joydan olmasdan, har salonni olaman, siz ham salon narxi ham o'zi yangi mashinalar arzonlashib ketdi. 141 bilan 300 bilan borsangiz, yangi Cobalt beraveradi 26. Oddiy bir misol. Kim o'yladi shu 141 millionga yangi Cobalt minaman deb. 2024-yilda 200 milliongacha chiqib ketgan Cobaltlar. Mana 26 ga kelyapti, yil oxiri bilan qanday tushib ketyapti, qarang. Skidkani beraverapti. Bir ishda, mayli, siz men ola olmasam, siz sota oling. Bu gapning ma'nosi bir ko'ngildan bir kelishtirib bir narx ayting, men elga aytib ko'raman. Rizq ato Xudo aka. Konkret narx aytayam. Ha, bir chiroyli narx Biz ayting. sotamiz mayli. 40 emas, keling, bunday qilamiz. Men 30 so'radim, eshiting. Men 30 so'radim, siz beringiz-ki men. Xo'p, mayli, bermasangiz ham mayli. O'zi 50 sotaman deb niyat Ha, qilganman, bo'ladi. to'g'risi. Niyatim 50, niyatimdan 10 million. Endi arzonroq olsangiz mashinani qoplab ketadi-da. Arzonroq olasiz-ku. arzonroq ola olmaymiz-da. Bizga Nima? unaqa ish yo'q. Biz faqat qimmat olib arzonga sotib berganmiz. Endi Hozir boramiz, bizda to'g'ri uni sotib bo'lguncha mashina narxi ko'tariladi aka. Shunday-da, men hozir sotib 15 hozir qancha pulingiz bor? Yo'q, hozir pulim. Yangi mashinaga pulingiz yetsa menga berib qo'ying, mashina ko'tarilsa ham men sizga o'sha pulga olib beraman. Bir marta tushmadim deysiz endi. Ya, endi mashina ko'tarilmaydi. Endi kim sizda o'ylayotgan bo'lsa ham xayol. Mashinada UzDayvoda narxi endi ko'tarilmaydi. Yo'q, Agar ko'tarilmaydi. Rastamochkani yopsa, mana bu Haval, Kia, Jetaur hamma mashinada O'zbekistondan yana chiqarib taylasa, faqat Dayvo minasan desa, salon yana avvalgidek bilgani ishini qilar. Qonun och qolsa ham bor narx ko'tarib kelinglar deyorlar. Shunday, endi narx ko'tarib yubormaydi, endi raqobat juda kuchayib ketdi. Shunday. Qiyin, uni tan olish kerak. Bu biznes deydi buni ham. Keling, bir 35 millionga kim olar ekan aytib ko'raman. Men ola olmayman 35 ga. 35 ham sotsangiz, aka ishoning, mana ismim Akmal. Bilamazsiz, taniyman. Ha, Shu yigitga berib ketdim. shu yigitga to'g'ri qilgan ekanman deysiz, vaqtida deysiz. Mana shu 35 ga olsadan kimdir olsa, ishoning aka, siz to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Chunki motorini xarajati bilan 35 ga kimdir olsa ham aka 8 million mayli. U 8 million ham balkim yetar, balki so'yilmagan qovun. Ichidan nima chiqishini bilmayman. Shunday. Endi примерно 8 deyapmiz, 35 ga 8 ni qo'shing, aka nech pul bo'ladi? 42 million bo'ladimi? 43 million bo'ladi. 43 million bo'lgan bo'ladi. O'sha uchun aytayapman, 35 ham deb ko'raylik aka. Aka bu motori tuzuk mashina olgandan keyin ham 2 oy yurgandan keyin baribir xarajat bo'ladi. Endi xarajatsiz narsani o'zi yo'q. Odam o'ziga xarajat qilgandan keyin bu buyumga xarajat qilmaydi. Obedga ovqat yeysiz, Omon kechga borib bo'ladi. yana qorningiz och qoladi. Yana yeyishingiz kerak. U ham xarajatda. Xarajatda aka. Shunday.
Ishtakini chiqarib tashlamasangiz, ishingizni kasal qiladi, qornim och qolar ekan deb chiqarmay o'tsangiz ham bo'lmaydi. Shunday. Shuning uchun bu mashina minaman degan odam xarajat bo'yniga olib, Keling, shuni 35 deb ko'raylik, siz yutqirmaysiz. Mana men kafil o'sha gapga. 35 million deb ko'raylik, agar oluvchi chiqsa, aka rozi-rizolik bilan mana bering. shu issiq akam uyigacha piyoda boradi, keyin mana. Yo'q, qani akam akamni analari xarakterlari menimcha juda yaxshi. Chunki u kishi manda ekanlar, xarakteri. Moshinada sekin haydaydiganlar. Sekin haydaydilar lekin. Ko'p jihatdan o'xshash bizga. O'g'illar Toshkentga turadi. 14 soatga keldi-da, ungacha men kelib, odamlarni taylab ikkinchi martaga bordim-da to'yiga. Keling aytib ko'ramiz, aka, yaxshilikka bu. Mayli, 40 deb ko'ring aka. Xo'p, akalar ko'ringlar 2011 Lacet'da 1.8. Ikkinchi pozitsiya. Xo'p, radnoy joyini aytib o'tib ketaman. Radnoy detali, to'shni radnoy detali, oldi kapoti, tomi, 4 ta stoykasi, arqa kapoti. Xo'p, bu tomondan eshik, oldi eshik radnoy, arqa eshikning tepasi radnoy. Kimdir olaman desa 40 million naqd pul bo'lsa beraman deyaptilar. Generalniy davriniz chiqadi. 2,5 kurik yurgan. İçimizga 1.8 Lacet'ni olaman degan odam bormi akalar? 40 million naqd pul bo'lsa beraman deyaptilar. Motori yog'iydi lekin. So'radimda keling bir elga 35 deb aytib ko'raylik xatabi deyapman. Agar motori yo'q emasa men 40 ga olmaychidim, lekin biron nima o'tqarib olaychidim 40 dan. Xayriya o'ting deb bir 2 million bo'lsa ham o'tqirib olaydim 38 ga. Endi motor yo'q edi, katta pulli nersada jon aka. Men aytishdan charchamayman, aytaveraman. Men chunki siz kelyapsiz hurmat qilib, shuncha odam ham hurmat qilib kelgan. Avval rahmat. Hurmat qilib kelganingiz uchun ham rahmat, aka. Lekin bir guring-da, guringni ichidagi guring. 35 deylik, sal bo'lsa ham harakat boshlanadi. Men keyingi mashinani savdo qilaman, siz turib turasiz. Chin guringda. Endi bitta maqsad bo'ladi odamga. Raz shuni sotib yaxshilayman dedingizmi? Mayli, 1.5 so'mni qo'shib bormang. O'zingizga bir do'sting, men foydalanayotgan joyim yo'q. Mashinangizni qo'lingizdan alda olib qo'yib, baland sotish niyatim ham yo'q. Hech bo'lmasa bir 35 million deb ko'raylik, men keyingisini o'tib savdo qilaveraman. Har nimada aka soting, iloyim soting. Chekkacha keldingizmi, bir mushkulingizni oson qiling. To'g'risida aka. Sizdan yaxshi. 35 ham deb ko'raylik, ishingiz bitsin, sizning ishingiz. Menga sizdan pul kerak emas, aka. 35 deb ko'rsinlarmi? Men yo'q, 40 million deb aytdim. Mayli. Bu 35 ning qanaqa? Endi qarang, o'zi 5 million qoldi-da. Endi yo'q. O'zimga bering shuni o'tib. Yo'q. Ya. Ha, xo'p, mayli, aytib. Endi bo'lmaydi lekin. Omon bo'ling aka, omon bo'ling, joningiz sog' bo'lsin. Akamning xarakteri yaxshi ekan. Akam bilan gaplashsamki bir 28 ga harakat qilsa ham bo'ladi. Ha. Shuncha aylanursiz. Mazasi yo'q, shuning uchun sizdan uzoqroq o'tiribdilar-da. Xo'p. Xo'p, akalar ko'ringlar. Xuddi boyagi obzor 2011-yil 2-pozitsiya 1.8 Lacet'ti. 2,5 kurik yurgan, radnoy joyi, kapoti, oldi kapot, tomi, 4 ta stoykasi, arqa kapot. Xo'p, oldi eshik, arqa eshikning yuqorisi radnoy. 35 million naqd pul bo'lsa sotadilar qisqasi. General davriniz chiqadi. Akalar ichimizga 1.8 Lacet'da 2011 2-pozitsiya. Oluvchilar bormi 35 million naqd pulga? Konditsioner hamma narsasi ishlaydi. Konditsioner ham ishlagan, faqat motori yo'q edi. Aybi motori yo'q ishi. Hadovoyi 100%. Hadovoyi yaxshi, korobka yaxshi. Javob bo'ladi. Konditsioner ishlaydi. Bormi akalar ichimizga 35 million naqd pulga oluvchilar? Sizmi keling bekka. Hozir yana baqiraydim-da aka men. Baqirayapman. Qayerdanmi sizniki? Qamashi. Ish nima ishda? Ben ichkari remont. Ichkarini. Dilga. Ha, Addilka. Ha, mana siz usta. Yashang. Abzorini eshitdingiz. Motori yo'q edi. Hamma joyini aytdim. Bu odamga keyin da'vo qilmang, xo'p? Generalni chiqar ekan. Aka ko'rdingizmi? Bir mushkulingizni oson qildim. Rozimisiz? Roziman. 35 millionga olindi. Siz ham rozimisiz? Bo'ldi aka. Shuni bitta registratsiya qiling bo'ldi. Texpas. To'xta. Keyingisini savdo qilaylikchi.